Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugun 9-iyul, To'rtko'l dehqon bozoridan narx navolar bilan tanishtiramiz. Kanalimizda yangi obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz. Bir yurakcha bosib. Nega assalomu alaykum, ko'kariklar necha so'm bo'ldi? 25 dan. 15 dan. Guruchlarning bahosi necha so'm bo'ldi? Lazer yarma 8 ming deymi? Гречка 12 mingdan. Горох 12, перловки 10. Yo'q, ay. No'xat 25. Укроп lar 3 bog' boylangancha so'm 5 ming so'm. Petrushkalar ne? Kattasi 5 ming so'm bir bog'. Aralashi ne? 3 bog'i bor ichida 5 ming so'm. Piyoz neng bu? Ozroq keldi kelini. 3 pachkasi 5 ming yana 4 atdan beradi. 3 pachkasi 5 mingga 4 atib beradi ekan. Soatlarga bor. Ruhalla bor. Toza geldi hazır. Rayhonlar necha so'm? 2 bog'ina 5 ming beradi. 2 bog'ina 5 ming so'm. Salatlarga bor. Salat. Chesnoklar bor. Salat berguncha so'm? 2 pachkasi 5 ming so'radi, buna 3 atdan beraman dedi. 2 pachkasi 5 ming so'm edi, 3 atib beradi ekan. Yenga, assalomu alaykum, uzumlar necha so'm bo'ldi? 16 mingdan. Yo'q, ay, tushundim. 18 dan ekan. Yenga, assalomu alaykum. Болгарский lar necha so'm bo'ldi? Qizil? 18. Go'k ne? 6 mingdan. Pomidorlar ne? 3 ming. Yenga, assalomu alaykum, uzumlar necha so'm bo'ldi? Uzumlar 10 ming so'm, 15 ming so'm. 10 ming, 15 ming ekan. Shaftolilar ne? 12 dan shaftolilar. Qarali 5 ming so'm, 6 ming so'm. Qorali 5 ming, 6 ming. Assalomu alaykum. Bu olmalar ne? 2 ming so'mdan olma. Alma 2 mingdan. Banan ne? Assalomu alaykum. Gashillar nedan bo'ldi? 5 mingdan. Xaltaga 4,5. Piyoz ne qizil? 3 kilo 10 ming. Oq 4 ming so'm. Kartoshkalar ne? Bu 2,5, 3,5. Assalomu alaykum. Piyoz nedan bo'ldi? Piyozlarga 3,5 ming so'm oq piyozlar. Oq piyozlar 3,5, arg'lar ne? Bu setga 3200 so'm beramiz. Qizil piyozlar 2200 so'm beramiz. 2200 so'm. Kartoshkalar 3200 so'm beramiz 3200 xaltaga. so'm xaltaga. Piyozlanadi. Qaysi piyozimiz? Shu piyozlar. 4 kilo. Assalomu alaykum. Yenga, qovunlarning bahosi nechadan bo'ldi? 4 ming optima qaytamiz. Bular 5 dan. Bu ne? 6 mingdan. Optima qaytib beradi, gashtirib beradilar ekan. Assalomu alaykum, og'a. Tarvuz necha so'm? 2 kilo. Kiloga 2 mingdan. Optima salar ne? 18 dan berasiz. Nerniki? Mang'itniki. Assalomu alaykum, og'a. Pomidorlar necha so'm bo'ldi? 2,5 dan. 2 mingdan, 2,5 mingdan. Assalomu alaykum. Guruchlar necha so'm bo'ldi? 14, 13, 12 Nukus. Alangalarni? 17 ming so'm. Lazer? Lazer 20. Baklajanni 3 kilosi 10 dan. Assalomu alaykum, yenga. Uzumlar necha so'm bo'ldi? 10 mingdan. Olmalar 6 ming, 4 ming. Chesnok ne? Chesnok 15, 20. Bananlar 17 dan. Assalomu alaykum, og'a. Болгарский larning bahosini aytib bering. 20. Yashil ne? Bu ammo. Yashil 5. Yashillar ne? 6 dan. Pomidorlar ne? 3 ming so'm. Assalomu alaykum. Olmalar necha so'm bo'ldi? 5 ming, 6 ming. Limonlar ne? Bu 40 ming so'm, belki 65 ming so'm. 40 ming, bu 65 ming so'mdan ekan.